Qismat otdan hech tusholmagan, chandiqlaring yopisholmagan, ko'nglingga yo'l topisholmagan. Qizlaringni kechirgin, dada, peshonasin ketgan yo'lidan. Biror narsa kelmas qo'lidan, faqat shu so'z tushmas tilidan. Qizlaringni kechirgin, dada. Sochlarini baxtlar taragan, xizmatingga goh yaramagan, ko'zlaringga tik qaramagan. Qizlaringni kechirgin, dada. Tashvish qildik har onlaringni, ko'paytirdik armonlaringni. Biz mushtipar yomonlaringni. Qizlaringni kechirgin, dada.